Barchaga assalomu alaykum. Demak, biz yana bugun ajoyib bir insonni qiyin vaziyatlarda qoldirishga harakat qilamiz. Doimgidek aldama meni o'z yo'nalishida davom etgan holda bugungi ijodkor bilan sizni tanishtirib o'tadi. Demak, informatsion dasturning qirolichalaridan biri siz tanigan, siz bilgan Iroda Nosirova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va nihoyat sizni ko'rdik. Bilasizmi, ko'rsatuvingiz ko'pchilikni urishtirib qo'yadi. Aha. Siz o'zingiz hech kim bilan urushmagansiz. Qochishga harakat qilaman bunaqa vaziyatlardan. Aha. Mayli. Qochishga harakat qilaman, demak? Yo, rostdan qochishga harakat qilaman deydi. Yo, endi ba'zi o'ylab javob berish kerak-ku. Yo, siz informatsion dasturda o'tirgandek o'tiribsiz hozir. To'g'ri. To'g'ri. Nimaga shu? Men ham jiddiyman. Shu ahvolda qolib ketganmisiz hayotda? Yo, bilasiz, ko'z jiddiyman-ku. Ha, jiddiysiz. Albatta, bilasiz-ku. Jiddiy bo'lsangiz, biz ham jiddiy savollar bilan sizni qiynashga harakat qilamiz. Keling, asosiy savolni berishdan oldin shunchaki hayotingizdan bir savol bermoqchiman. Mayli. Iroda Nosirovaga tengqurlar ko'p chiqqan aslida. Mavqe jihatdan, balki ko'rinish jihatdan, balki muomala jihatdan. Nimaga Iroda Nosirova shu paytgacha turmush qurmagan? Bu xalqdan albatta xalq uchun qiziq savol. Siz ham shu savolni beryapsizmi? Yo, men shunchaki savol beryapman. Bu asosiy savol emas. Xo'p. Yo, chiqmagan emas, ko'p chiqqan. Ko'p chiqqan, to'g'rimi? Men shu savolga chetdan javob olmoqchiman. Siz nima deb o'ylaysiz? Nima turmushga chiqqan? Qayerdan bilaman men? O'ylab ko'ring, o'ylab ko'ring, chetdan qanaqa ko'rinadi? Chetdan nima deb o'ylasa bo'ladi shu holatni? Siz menimcha juda bir ideal inson qidirasiz. Sizga shunaqa tuyuladimi? Tuyuladi, balki. Chunki endi kimlar sovchi qo'yganini bilamiz. Kimlar sizni izhor qilganini bilamiz. Eshitganmiz endi, har holda eshitganmiz. Aynan o'sha insonlarga yo'q deganingizdan keyin menimcha juda ham undan da ideal inson qidirgan bo'lsangiz kerak. Demak, siz bilgan insonlar ideal bo'lgan. Ideal emas, endi har holda o'rta miyona insonlar ham emas-da ba'zan. O'rta miyona inson deganda nimani nazar tutasiz? Mavqe jihatdan, muomala jihatdan, ko'rinish jihatdan. Har tomonlama deyarli yaxshi insonlar sizga sovchi qo'ygan. Sevgi izhor ham qilishgan. Hozir ham bor. Hozir ham bor. To'g'rimi? Uyalib ketdingiz endi. Bundoq qilganingizda uyalasiz, bilaman sizni. O'zingiz ayting. Kamroq kulaman dedim, lekin siz yuzingizni ko'rib kulim kelyapti. O'zingiz aytingchi qani? Endi taqdirda, taqdir. Ha, bu savolga oddiy javob taqdir. Yo, endi nima deb javob berish mumkin bu savolingizga ayting? Qanaqa javob berish mumkin? O'zi yurak jiz qilgani bo'lganmi paytida bo'lgan? Hayronman, demak, bo'lmagan ekan. Mana shu paytdan beri agar jiz qilmagan bo'lsangiz? Jiz qilmagan bo'lsangiz, demak, bo'lmagan. Birinchi savolimiz aynan mana shu holatga bog'liq. Bejizga biz nimaga turmushga chiqmagansiz demadik? Iroda Nosirovaning qo'lini so'rab ko'plab san'atkorlar sovchi yuborgan. Bor. San'atkorlar? Nafaqat san'atkorlar, balki xalq tanigan san'at arboblari, davlat arboblari ham bor orasida. Qattaman. Bor. Bor. Xo'sh, Iroda Nosirovaga turmushga chiqishni taklif qilib, uni qo'lini so'ragan sovchi yuborgan, aniqrog'i sovchi yuborgan uchta inson kimligini bilmoqchimiz. Faqat uchtasini, ko'p bilaman unaqalari. Nega ko'zlaringiz katta-katta bo'lib ketdi? Ular bola chaqali bo'lib ketishgan. Qanday ko'rishgan mavlanni ismini ayta olmayman. Nima qilasiz? Nima qiling? Shart bajarasiz. Albatta. O'sha sovchi qo'yganlardan. Qanday qo'yilgan, kimdan, qanaqa bo'lgan sovchilik jarayonlari? Bittasini aytib bering. Endi qiz bola Balaxmon toshi. Yo, bir xillari televideniyaga kelishardi. Ish bilan kelgandek bo'lib, shunaqa qilib og'iz solishga harakat qilib ko'rishardi. Kimdir ota-onasini yuborardi, kimdir o'rtaga odam qo'yardi. Nima bo'lgan keyin? Qilib bo'lardi. Toshingni ter deganmi? Yo, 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 unaqa emas. Turmush qurib keta olmasligimizga ko'zim yetgan to'g'risi. Men ularga aytardimki, men sizga o'zim ravo ko'rmayman dedim-da, chunki men ishlayman. Sizga haqiqiy o'sha uy bekasi kerak. Men to'g'risi sizga mandanda yaxshiroq odam uchrashishni xohlayman. Ha, ovqat qilishni bilasizmi? Ovqat qilishni bilaman. Ha, nima yana? Nima kerak? Kir yuvishni bilasizmi? Yuganman. Mashina yuvadi u hozir kirlarni. Ha, mashina yuvadi. Yoyishni bilasizmi? Ham bilaman. Shirin so'zni bilasizmi? Albatta. Ha, bo'ldi. Siz ideal uy bekasisiz. Voy, uyalib qo'yayim bitta yana. Xo'sh,
Nima qilamiz? Yo, shart bajaramiz. Men ularning ismini ayta olmayman hech qanaqasiga. Agar u yoqda kobra bo'lsa. Chaqsin. Chaqsin. Zaharlanib o'lsin deng. Ket. Iroda Nosirova, olqishlab turamiz. Qo'rqmaysiz degan umiddaman. Xohlasa. Ochamizmi? Men ochim kerak buni. Oching, siz ochasiz. Voy bo. Nima bular? Nima bu? Tarakallar. Uyizi bo'lgan. Shunaqa suvaragan bo'ladimi? Yo, bo'lgan. Bunaqa bo'lmagan lekin. Bu Madagaskar tarakallari, ya'ni suvaraklari. Siz aytgandek. Chaqadiganimi bu? Chaqadi. Tishlaydi. Zaharli emas faqat. Ha. Rangi chiroyli ekan-a? Rangi chiroyli. Terisi ham chiroyli, qarang. Juda ajoyib ekan lekin-chi. Olamiz. Mayli, olamiz. Eh. Voy. Qo'rqmayman deb o'ylodim. Yomon hidi bor ekan-a? Terisi g'alat ekan, qo'l istekkanda seskanasiz. Juda. Ya qoching. Voy, xudoyim, ovoz chiqaryapti bu. Ovoz, jahli chiqdi. Voy. Men sizlarga yomonlik qilmayman. Ehtiyot bo'ling. Men sizlarga yomonlik qilmayman. Senga xabar yetkazib turaman. Ay. Uddalashingiz aniq edi. Vo! Oling. Ey xudo. Kebeqqa. Beqiga. Voy. Mamda ovoz ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ke. O'rtog'ining oldiga. Ana. Vo. Xo'sh. Oyog'ing sinmadimi demadingiz-ku? Voy, ovozini qaranglar buni. Tegma menga deyapti. Yerga tushganda qiyin tushmadingmi deb? Qolaqvol so'rang, qarang, oyog'i oqsab yuribdi. Bechora. Men kechirasizlar endi. Boshing bilan tushmadingmi? Kechirim so'rang. Bechoralar, ha, kechir, kechiringlar meni. Kechiringlar Iroda Nosirovani. Hamma ayb ma'rifda. Biz davom etamiz. Umuman informatsion dastur bilan oddiy shoularni farqi katta aslida. O'zingiz qaysi bir unvonda suza erkin suza olaman deb o'ylaysiz? Informatsion janrda. Informatsion janrda. Demak, monitorlarga yuzlanishimiz kerak. Siz erkin suza oladigan unvondagi insonlar bor. Kimlar? Dildora Bamrustamova, Nilufarxon, Sotvoldiyeva, Shahnoz Usmonova, Arivat Grigoryan. Xo'p. Aytish kerak bo'lsa, deylik, mana shu siz bilan beshlikni hosil qilishimiz kerak. Ya'ni reyting jihatdan beshtalikni e'lon qilamiz. Xo'p. Birinchi o'rin. Yo, mana uni qisqa noqulay ahvolga qo'ymang. Men bularga o'rin qo'ya olmayman. Xo'p. O'rin qo'ya olmayman. O'zingizni beshtalikni aynan mana shu siz bilan beshtalik deb hosil qilsak, nechinchi o'ringa qo'ygan bo'lardingiz? 5-chi o'ringa. Bu ijodkorlar necha yildan buyon informatsion dasturda o'z sohasida faoliyat yuritib kelishyapti. Menda orada katta tanaffus bo'lgan. Balki bular bilgan ko'p narsani men bilmasman. Xo'p, birinchi o'rin. Ilon bering, undan ko'ra qo'limga. Xo'p. Yana shart, o'xshab turamiz. Faqat shart bajarish uchun kelgan Iroda Nosirova bilan bugun ko'rsatuvimiz sirlicha qoladi nazarimda. Ey xudoyim. Olqishlab turamiz. Nega ko'zlaringiz yumyapsiz? Ovozim qo'rqinchlimi? Ey qo'ching. Hozir ko'z yumganingizda nima qildingiz, to'g'risini ayting. Duo o'qidim. Har qanday tushunarsiz holatda shu duo bilan yuraman. Olqishlab qo'yamiz. Bilamiz, serqirra ijodkorsiz. Kinoda rol o'ynagansiz. Qo'shiq aytgansiz. To'g'rimi? Yana nima ishlar qilgansiz? Yana qaysi bir san'at qaysi yo'nalishlarda
Nimaydi? Iste'dodingizni namoyish eta olgansiz. Rasm chiza olaman, raqsga tusha olaman, lekin uni hech kim bilmaydi. Yo'q-e? Xo'sh, ha. Yaxshi kashta tikaman. Kashta ham tikasiz? Ha, kichkinaligimda tikuvchilikka qatnashganman, tikuvchilik ham qila olaman. O'zi kichkinaligingizda kim bo'laman deb o'ylagansiz? Boshida. Nimagadir soldat bo'laman deb o'ylardim. Birinchisi, ha, birinchisi voyenniy bo'laman deb o'ylardim. Keyin doktor. Keyin sal esimni taniganimdan keyin balki boshlovchi. Keling, jonli ijro eshitamiz sizdan. Qanaqa ishlating? Farqi yo'q. Muhabbat yo'llari chalkash adoqsiz. Saroqda adashib yurarman yolg'iz. Izlaring kul bo'lib ketadi issiz. Qora qismat visolingni qizg'onar. Seni desam hasratlarim uyg'onar. Tushlaring tushimga kiradi hargiz. Hajrning qoshida ojizman ojiz. Muhabbat yig'laydi, yig'laydi unsiz. Qora qismat visolingni qizg'onar. Seni desam hasratlarim uyg'onar. Kel. Kunlarimning ma'nosi o'zingsan, kel. Ko'zlarimning qarosi o'zingsan, kel. Ko'zlarimning qarosi o'zingsan, xayolimdan bir zum ketmasang, netay, netay, netay. Yana o'sha san'atkorlar mavzusiga qaytamiz. Xalq tanigan, xalq bilgan, orasida o'sha davlat mukofotlariga ega bo'lganlar ham bor. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistlardan bir qatori sevgi izhor qilishgan. Xo'sh, ulardan uchtasi aynan sizga sevgi izhor qilganlarning kimligini bilmoqchimiz. Sevgi o'zi maxfiy bo'lsa go'zalda. Siz nima bugun javob bermayman, yopiqlik qozon yopiqligicha qoladi deb kelganmisiz? Men sizga aytdim-ku, men chaqirsangiz ko'rsatuvingiz zerikarli bo'lib qoladi. Yo'q, zerikarli emas. Zerikarli bo'lib qoladi. Chunki mendan gap olish juda kerak bo'lgan savollar ko'p aslida. Nega xalq bilish shart emas? Kim menga kim sevgi izhor qilganim, menimcha shart emas. Nimaga? Nimaga shartmi? Xolasiz men aytishim mumkin. Qani? Aytaveram. Ayting. Demak, birinchisi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist. Aytaveram. Aytaveram qolgandim. Sizga maslahatim, birovning sirini ochmaganingiz yaxshi. Bu noto'g'ri narsa bo'ladi. Ketdik, to'g'ri ishni bajaramiz. Bo'ldi. Sher qafasi ichiga kirib yuboring undan ko'ra. Xo'sh. Nima bular? Bular, demak, kalamushlar yoki sichqonlar yoki xamyak. Kalamushlar. Aynan kalamush-a. Keyin bular chichliydi, bular aniq chichliydi. Chichliydi. Voy. Quturib qolishingiz ham hech gap emas. Bundan katta kalamushlar chichlaganda quturmaganmiz. Quturmagansiz. Ularni tishini olib qo'yishgan menimcha. Tishi ham bormi? Tirnoqlari ham bor. Qoyil. Olamiz! Qo'rqib ketdim ovozingizdan. Qo'rqma, sekin, qo'rqma, sichqoncha, qo'rqma. Qoyil. Qo'rqma. Men seni yigitini oldiga olib o'taman endi unga. Qo'rqma. Ana bo'ldi. Yaxshimi? Juda yaxshi. Tushunmadim, uyingizda zafargiz bor? Yo'q. Kalamush tilini qayerdan bildingiz? Yo'q. Endi ko'p gaplashganman-da kalamushlar bilan. Nima deb gaplashgansiz? Nimalar deb gaplashgansiz? Ular bilan muloqot qilishmaganmi? Yo'q, ular bilan muloqot qilishga to'g'ri kelgan ba'zi paytda. Lekin beozor bechoralar baribir ehtiyot bo'lish kerak. Qo'lingiz yoqib qoldi nazarimda, ana erkagiga. Da? Qilib chiqyapti-yu. Olqishlab qo'yamiz Iroda Nosirova. Kino san'ati haqida gapiradigan bo'lsak, bir inson sizga anchagina tahdid qilgan.
Aynan mana shu inson kim va nima deya sizni qo'rqitmoqchi bo'lgan? Nima uchun? Ertaga kino sanoatida yurishingni o'ylab qo'ygan. Sen yo'qotaman degan. Nima uchun? Sen yo'qotaman. Chaqirgan ba'zi bir kechalariga bormaganim uchun. Kechalarga, demak? Kechalar, demak, balki o'tirishdir, balki. Demak, qo'lida qo'g'irchoq bo'lishingizni xohlagan. Xohlagan, orzu qilgan. Orzu qilgan. Siz nima degansiz? Qo'lingizda osmon bo'stashavoring deganman. Keyin? Shu bilan kino sanoatidagi faoliyatimga nuqta qo'yilgan. Osmon qo'lida bo'lgan. Iso kam, eshitamizmi? Yo, to'g'risi endi u insonni hech kim tanimaydi. Balki uni bu qilayotgan xatti-harakati men hayotimda juda katta zarba bo'lishini bilmagandir. Umuman, o'sha kezlari nima o'tgan ichingizdan? Shu narsadan ham o'tishim kerak degan narsa bo'lgan. Albatta, boshida yana ishsiz qolamanmi deganmandi. Yana ishsiz qolamanmi? Chunki televideniyadan ishdan ketganimdan keyin shu sohada yura qolaman deb o'ylaganman. Shartdan ham mardonavor o'tamiz unda. Qani ketdik, olqishlab turamiz. Eng yaxshi ko'rgan hayvonlarim ko'p post tashlashdi. Post ham tashlabdi. Post tashlayapti men hozir bittasi. Voy, juda qo'rqaman lekin shu ilondan. Qo'rqmanglar, men sizlarga ozor yetkazmayman. Ey qo'yli. Hammasini olargansiz siz. O'zligi sekin. Qo'rqma. Tugadi azizlar. Ilonni posti. Ko'rdingizmi, bu ham hayotini yangilayapti. Hayotini yangilayapti, qarang. Qoyil. Biz ham bunaqa eski postlarni tashlab yuborganmiz, o'shaning uchun eski gaplarni ko'lamaganimiz yaxshi. Bizda oxiringi eski gap bor. Olqishlab qo'yamiz. Oxirgi eski gap bor yani. Endi mana sizga bitta savolim bor-da, Ma'ruf Xo'ja. Mana bu ko'rsatuvingizni ba'zida kuzataman, ko'zim tushgan. Mani bir narsa qiziqtiradi. Mana shu ko'rsatuv, to'g'ri, qiziqarli ko'rsatuv. Balki tomoshabinlari ham bordir o'zgarishi. Lekin ko'p negativlarga duch kelasiz-da. Nega shu negativlarga duch kela turib, mana shu ko'rsatuvni davom ettiryapsiz? Bizning maqsadimiz aslida bilasiz-ku, o'zingiz ham kinoda rol o'ynagansiz. Kimdir ijobiy rol o'ynaydi, kimdir salbiy. Mana aynan dasturdagi vazifam salbiy obrazdagi boshlovchilik. Qiyin emasmi mana shunchami? O'zingizga savol-da. Ba'zan qiyin. Shunaqa negativlarni ko'p eshitish qiyin emasmi? Ba'zan qiyin. So'kinishlar, haqoratlar. Siz hayotda jiddiy insonsiz-da? Nimaga bunaqa? Nimaga o'zingizga bunaqa rolni niqob qilib kiyib olgansiz? Bu siz emas-ku mana, hozir bu siz emas. Shunchaki nima deydi? Bir shov-shuvli ko'rsatuv yaratish niyatida bo'lganmiz. Bildiratdimi savol bilan? Shunaqa niqob kiygandirman. Lekin mana bu ko'rsatuvingiz kontrastda, bu ko'rsatuvni allaqachon yopib yuborishingiz kerak. Mani fikrim bo'yicha, Ma'ruf Xo'ja, men sizga do'stona maslahat beraman, to'g'risi. Nima demoqchisiz hozir? Yo'q, bu ko'rsatuvni to'xtatish kerak. Chunki mana siz bu kun dasturini boshlovchi sifatida faoliyatingizni boshladingiz. Bo'ldi. Jiddiy Ma'ruf Xo'ja bo'ldingiz. Demak, aldama meni shu o'sini yopirishini xohlayapsiz, to'xtatirishini xohlayapsiz. Yo'q, bilasizmi, men sizga bu ko'rsatuvni ravo ko'rmayman. Tomoshabinlar nima deyishar ekan? Tomoshabinlar menimcha juda ham xursand bo'lishadi. Va sizni vaqt keldi haqiqiy yuzingizni ko'rsatish. Aziz tomoshabinlar, fikr mulohazalaringizni aynan mana shu yerda kutib qolamiz. Aldama meni shousi to'xtatilsinmi? Siz nima deysiz? Biz mana shu yerda siz bilan xayrlashamiz. Bugungi mehmonimiz informatsion dasturda bir necha yillik tajribaga ega bo'lgan Iroda Nosirova bo'ldi. Olqishlab qo'yamiz.